Kech bo'lsa-da, seni sevgan inson bilan boshlangan baxt shirindir. Masofa saqlash hurmatsizlikka qilgan eng yaxshi javobim mana. Mendan so'rashdi, siz sevgan inson qadrlimi yoki sizni sevgan inson qadrlimi? Ben bir anneyim. Mükemmel değilim. Hiç olmadım. Hatalarım var. Yaxshi bo'ldi. Sendan ayrildim. Ketmog'im uchun topib berding yo'l. Bu dunyoda seni Oxir oqibat hamma narsadan ko'nglimiz qoladi. Orzu qilib kutgan narsa. Ko'shki qushlar kabi bo'lolsak. Dunyo tor kelganda bosh egmasdim aslo hech kimga. Har bir ishda men g'olib edim. Oynaga qarasang, o'z aksini ko'rasan deyishdi. Men oynaga qarab, inson afsuslanadi. Ba'zan birga o'tkaza olmagan vaqtlari uchun. Kurmancı her gülü Her dilemine Menga yaxshilik qilganga ham, yomonlik qilganga ham qalbimdagi ezgu so'zim bundan buyon yopiq dengiz bo'lsang ham yomg'irda cho'milaman. Seni sevganim gunohimni ayt, meni ne sabab tashlab ketding? Mani istoriyalarimni ko'rib, sevgidan o'lib kuyyapti deb o'ylayapsizlarmi? Muncha ko'nglim to'laveradi. Ko'nglim shu qadar og'riganki, mehrni ham sinov deb o'ylaydigan bo'ldim. Xatolarini yuziga aytsam, o'zidan farishta yasab olgan tanishlarim bor. Vafo xohlasa yozib, xohlasa yozmay qo'ysa ham telefon qilib ezilib ketdi degan. Qolganini o'zim aytaman. Bu hayot. Uyda o'tirsam, ruhiy muammolar bo'lyapti menda. Ko'chaga chiqsam, yashashni istamayman. Hayot ko'zimga qorong'i deb hijron. Eşkine hasta düşmüşem sen de benim derdime derman kimisen